Assalomu alaykum. Alo. Labi aka. Assalomu alaykum, qizlar, hormanglar. Salomat bo'ling. Qizlar, menga normalroq odam ham tashlab beringlar. Nimaga? Qanaqa odam tushyapti? Bitta алкаш. O'zi bugun faqat алкаш lar telefon qilyapti. Ishonavering, shunday kelib to'xtadim. Uka, dedi, mana 20 000 pul, meni asfalt u yog'iga o'tkazib qo'y, deyapti. Oyoqda turolmaydigan emas. Endi biz qayerdan bilamiz, aka, ichib olganini? Hidi kelmasa bizga. Gap so'zidan bilasizlar-ku, qizlar. Yo, bizga to'g'ri gapirishadi-da. Voy. Yo'l u yog'iga o'tkazib qo'y, 20 000ni olib ketyapman. Boplasiz. O'zi beribdi, rozi bo'lib olaverasizda. Bir нормальный, bokira, bir нормальный ayollardan ham beringlar menga ham. Faqat алкаш erkaklar shu ham. Tushib qolar, aka. Xo'p, charchamanglar, qizlar. Sog' bo'ling.